sizlar joylamasligi hozir to'g'ri inkubatsiya qilishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana sochiqqa o'rab qo'yiladigan, kimda nimasi bo'lsa, nalochka o'rab qo'ysanglar ham bo'ladi. Xullas, issiqroq, dimli anaqada haroratda ushlaysizlar bularni. Mana qilib ko'rib turganingizdek, bu pantirkalarni tuxumlari har 2 kunda suv sepasizlar, yana o'rab qo'yasizlar. 2 kunda bir qarab-qarab turasizlar. Voy, mana bu retikalarniki, mana уже ochilib chiqish vaqti. Bular mana mana shunaqa ochilib chiqishi boshlashgandan keyin, bularga oldin hammasi ochilib olgandan keyin salatdan listni qo'yib qo'yasiz, salatlarni yoki azirib qo'yamini barigini qo'yib qo'yasiz hozir maslaga. Orasini ham ochib ko'rsataman. Bu menga hozir sovg'a bo'ldi, surpriz bo'ldi. Nimagaki men o'zim ham hali bilmadim, shu bular hali ochilishini. Mana nima bilan ochilyapti? Mana ko'rib turganingizdek, mana nima bo'lyapti? Mana tuxumini bir-birining tuxumini yeyapti, ko'rasizlarmi? Kalsiy yetishmayapti-da bularga. Bular kalsiyga chanqoqroq bo'lishadi. Shuning uchun ham hozir bularga temiy turamiz. Hammasi mana orasiga. Hammasi ochilib olgandan keyin bular o'zi tashqariga chiqadi. Hozir bir-birining mana tuxumini yeyishyapti. O'zi ochilgandan keyin ham o'zini skorupasini yedi bular. Keyin hammasi tashqariga chiqib olishadi. Chiqib olgandan keyin salatni berib bersanglar bo'ladi bularga. Mana shunaqa qilib inkubatsiya qilasizlar.